Dasturimiz homiysi Rapim shampunlari. Rapim shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz. Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari. Kechagi videoda tagidagi izohlarda ko'p o'qidim Cristiano Ronaldo'ning An-Nasr jamoasi futbolchisiga aylangani xususidagi xabarga hech ham mulohaza, munosabat bildirmaganimizni ko'pchilik iddao qilib yozibdi. Men atayin kutib turdim, chunki ko'proq ma'lumotlar chiqsin dedim va bu transferdan ko'zlangan maqsadni uncha tushuna olmaganligim uchun sal hayalladim. Ya'ni ko'proq ma'lumotlar olish niyatida va ana shu ko'proq ma'lumotlar olib sizning qarshingizga chiqib kelyapman. Cristiano Ronaldo An-Nasr futbolchisi. Yaqindagina biz ushbu futbolchini bunaqa holatda Osiyo klublaridan birida faoliyat yuritishiga ishonmasdik. Umuman bir yil oldin ham agarda kimdir Ronaldo Osiyo klublaridan birida o'yin etsa kulardik. MLS'ga 2-3 yildan keyin borishi mumkin derdik, lekin Osiyo klublariga o qanaqa pul to'lashdan qat'i nazar Cristiano Ronaldo borishini tasavvur qilmagandik. Menimcha sizda ham shunday fikr bo'lgan. Endi bo'larish bo'ldi. Ronaldo o'tdi, rasman e'lon qilindi va mana shu transferga oid ma'lumotlarni to'plab chiqib, men sal boshqacharoq yondashmoqchiman. Ya'ni bu transferning minuslari hamda pluslari haqida siz bilan suhbatlashmoqchiman. Dastavval minuslar haqida. Endi birinchi minus o'z-o'zidan Cristiano Ronaldo bu juda katta shaxs, juda katta daraja va uning darajasi faoliyatining oxirida bunday yakunlanmasligi xususidagi fakt. Bunga endi hech kim e'tiroz bildira olmasa kerak. Cristiano Ronaldo'ni har qancha yaxshi ko'radigan insonlar ham uni Osiyo klublaridan birida shu libosda ko'rishni taxmin qilishmagan, tasavvur qilishmagan va buni boshida unchalik hazm qila olishmadi. Chunki yodingizda bo'lsa, bu xabar chiqdi, lekin xayallab qoldi. Chiqqunicha bir haftalar ketdi va mana shu oralig'da ko'pchilik ay xudoga shukr, bo'lishi mumkin emas, bo'lishi mumkin emas deyishdi. Baribir Chelsea yoki biror bir Chempionlar Ligasida o'ynayotgan klubga o'tadi degan fikr bor edi ko'pchilikda. O'z-o'zidan minus. O'z umuman katta minus Cristiano Ronaldo ushbu mavsum. Endi bu yerda men heyterlik, muxlislik hamma narsani yig'ishtirib qo'ygan holda aytyapman. Shuning uchun Cristiano Ronaldoni har qancha yaxshi ko'rsangiz ham minuslarni eshitishga tayyor turing, chunki pluslarga ham o'tamiz va Cristiano Ronaldoni har qancha yomon ko'rsangiz ham, yomon ko'radigan toifa ham bor, ikkalasidan bittasi ko'ryapti bizni. Minuslarni eshitib juda xursand bo'lmang, chunki pluslarni ham eshitishingizga to'g'ri keladi bu transferdan. Demak, Ronaldo uchun 2022 yil o'ta yomon yil bo'ldi deb bemalol ayta olamiz. Esingizda bor, o'tgan 21 yili u jamoasining asosiy futbolchilaridan biriga aylangan edi. Juventusdan Manchester Unitedga o'tar ekan qiyin davrda o'zining baribir galiadorligini namoyish etdi. Yaxshi sifatini ko'rsatdi. Hattoki muhim uchrashuvlarda jamoasini qulog'idan tortib chiqqan deb bilamiz. Chempionlar Ligasida Atalanta bilan Villarreal bilan o'yinlarda. Lekin mana shu muddat farzandining vafot etishi o'z-o'zidan bu narsalar qanchalik ta'sir o'tkazganini bilmadim, o'zini gapi bo'yicha bir ta'sir o'tkazgan. Oilaviy muammolar ketidan Manchester Uniteddagi murabbiy o'zgarishi pastga sho'ng'ishiga zamin hozirladi. Chunki Manchester United o'ta tizimli jamoa emas oldindan. Bilamiz, o'sha Cristiano Ronaldo o'ynagan paytida ham, Sir Alex paytida ham butkul boshqacha uslubda o'ynardi. Ya'ni futbolchilarga qarab turib, jamoaga, raqib jamoaga qarab turib shakllanib o'ynaydigan klub hisoblanadi. Sir Alex Ferguson shunday tuzib ketgan. Undan keyingi murabbiylar ham Louis van Gaal nisbatan tizimliku, lekin Louis van Gaalning ham ishlari yurishmagan. Bu yoqqa Mourinho, bu yoqqa Solskjær kabi murabbiylarning kelishi jamoa o'sha yo'ldan ketayotganini ko'rsatardi. Va Ronaldoga bu qulaylik tuhfa etgan, chunki Cristiano biz bilamizki faoliyatini tizimli jamoalarda o'tkazmagan. Umuman, o'sha Sportingdan Manchester United kelganda u Sir Alex maktabida tahsil olgan, keyin Realga o'tgan, aynan tizimli futbolga qarshi o'ynagan u Messi va Barcelonaga qarshi. Keyinchalik Juventusga o'tdi. Juventus ham nisbatan, masalan, Napoli emas yoki Inter emas, Lazio emas, tizimga bo'ysunadigan, shu Realga o'xshagan, nisbatan Manchester Unitedga o'xshagan yo'nalish bilan ketadi.
Shunaqa jamoalarda o'ynaganligi uchun Cristiano Ronaldoga qulaylik bo'lgan. Chunki tizimli klublarda baribir bir futbolchi alohida ajralib turmaydi. Alohida ajralib turmaydi. Bitta futbolchiga o'ynash yo'q, butun jamoa o'ynash kerak. Hattoki Liverpoolda Muhammad Saloh yulduz bo'lib chiqqan bo'lsa ham hamma narsa Saloh uchun qurilmaydi. Saloh ham o'sha tizimning ichida aylanadigan figura hisoblanadi. Ronaldo yillar davomida o'zi o'ynab kelgan uslubidan boshqa futbolga 37 yoshda o'tishga majbur bo'ldi. Bu juda qiyin edi baribir, chunki jamoaga Erik ten Hag deb nomlanmış. G'irt bugungi zamonaviy futbolning yiki, zamonaviy futbolning otalari hisoblanmış Pep Guardiola'nın klubning yo'lidan ketayotgan murabbiy kelib qoldi va tabiiyki bunaqa murabbiyga topshirilgandan so'ng Cristiano Ronaldo hamda Erik ten Hag o'rtasida kelishmovchilik bo'lishini taxmin qila boshladik. Oldindan aytildi bu gaplar va oxiri bu voqea sodir bo'ldi. Bu voqea sodir bo'lguniga qadar Ronaldo birdaniga men nazdimda bilmadim sizga qanchalik shu yili o'sha bolasini vafot etganimi, yana boshqa ruhiy holatlarmi, yana ikkinchi sabab ham bor o'z-o'zidan oralig'ida u boshqa klubga o'tishiga ishondi. Manchester United 6-chi o'rin bilan yakunlagandan so'ng Chempionlar Ligasiga yo'llanmasini qo'lga kirita olmagandan so'ng Cristiano Ronaldo barib ketadi deyildi. Hamma hatto ten hakam ketadi deb o'ylagan, lekin ketadigan paytda u ketmadi. Bir katta muddatni o'tkazib yubordi va natijada Manchester United yangi murabbiy kelgan, yigitlarni jamlab turibdi, o'ynatmoqchi, lekin Ronaldo mashg'ulotlarda qatnashmayapti. Shu paytda ham ten hak o'ylagan, bu ketadi baribir degan. Oxir-oqibat ketmadi-da Ronaldo umuman mavsum oldi tayyorgarliklarsiz. Men nima qilgan bo'lsa ham, bu tarixni dahshat yozib tashlagan bo'lsa ham, jismoniy holati 37 yosh, 38 ga qarab ketayotgan futbolchida muammolar ko'zga tashlanishi mumkin edi. O'shanda haliga mavsum oldi tayyorgarliklarga, mashg'ulotlarga kelganida har holda hech bo'lmasa Ronaldo orqali ham nimadirlar o'ylab topilardi. Lekin u shunga ham kelmadi va mavsumning o'ziga kirib keldi, jamoa topilmadi. Unga xabaringiz bor, jamoa topilmasligiga yetarli sabablar bor. Uning o'yin amaliyoti ham, shu bilan birgalikda maosh ham. Buni hamma biladi. Xullas shu bilan Mendes bilan Ronaldo o'rtasida munosabatlar buzildi. Jamoa qidirildi, oxirgacha qidirildi va Manchester Unitedda mavsumni boshladi va boshlashdi. Ronaldo o'tgan yildagidek o'ynamayotganligi ma'lum bo'ldi, chunki Ten Hag boshqa narsani so'rayotgan edi. U Solskjaer emas, u Mourinho emas. Natijada Ronaldo pressingli futbolda bitta ikkita o'yinda yaxshi ko'rindi, lekin boshqa o'yinlarda qiynaldi, yana muammolar bo'laverdi. Oxir-oqibat o'zi birinchi bo'lib haliga mushtlashuvda borib birinchi zarba bergan aybdor bo'ladi. Birinchi zarbani Cristiano Ronaldo berdi. U aslida uni ham tushunsa bo'lardi. Unga 15 daqiqa qolganda tayyorlandi deyilgan, lekin 3 daqiqa qolganda maydonga tushirilgan, jahl qilib turib maydonga tushmasligini e'lon qilib ketgan. Undan oldin bir o'yinda zaxiraga olinganligi uchun chiqib ketgan edi. Bu salpal qabul qilindi, lekin mana bunisi oshib tushdi deyildi va juda ko'pchilik shu paytning o'zida Manchester Unitedning aksar muxlislari Angliyadagi Cristiano Ronaldo tomonida emas, Ten Hag tomonida bo'lishdi. Ten Hag tomoniga o'tib olishdi va Ronaldo tomonidan turib aytadigan bo'lsa, aksiga olib Cristianosiz Manchester United g'alabalar qozonishni boshladi. Cristianosiz boshqalar yaxshiroq o'ynashni boshlashdi va ko'p ehtimol bu yerda hattoki Bruno yoki Rashford, yana shu Manchester Unitedning muhim futbolchilari va Ronaldo o'rtasidagi munosabat tufayli yuzaga keldi bo'ylayman. Manchester Unitedda bo'lgan voqea kechalik Portugaliya terma jamoasida ham sodir bo'ldi. Ya'ni hechda Ronaldo o'sha farzandi vafot etgandan keyin, jamoa topa olmagandan keyin, Ten Hag kelgandan keyin agar mashina ko'zi bilan qaraydigan bo'lsak, pastlikka qarab ketishni boshladi va hechda tepalik ko'rinmasdi bu yo'lda. Tepalik jahon chempionati bo'lishi mumkinligini his qildi shekilli Cristiano va o'sha mashhur intervyusini berdi. Va bu intervyu chikkami pikka degan intervyu edi. Agarda Ronaldo bu intervyuni bergandan keyin bilardi sabablari, oqibati qanday bo'lishini, Manchester Unitedga ketishini, Manchester United ketkazishini, o'rtada haligi tinchlik yo'li bilan hal qilib bo'lmaydigan ishlarni shu yo'l bilan hal qilish mumkinligini bilardi va jahon chempionatida muvaffaqiyatga erishadigan bo'lsa, deyli yarim finalga chiqadigan bo'lsa va Ronaldo jamoani qulog'idan tortib chiqarganda, o'sha voqealar bo'lganida, deylik bitta vaziyatda ura olmadi, oxirida
yaxshi imkoniyat bo'ldi. O'sha vaziyatni yaxshiroq tepganda, to'p kirib ketganda, qo'shimcha bo'limlarga o'tib ketganda, bitta qizil kartochka bilan Marokash yutqazib qo'yganda, Cristiano Ronaldoning vaziyati hattoki Messi chempionlikni qo'lga kiritsa ham, nisbatan Manchester United noto'g'ri qilgan ekan, Ronaldo baribir yutib chiqdi bu duelda degan fikrga olib kelardi ko'pchilikni. Unday bo'lmadi. Unday bo'lmadi. Jahon chempionatidan Ronaldo muvaffaqiyatsiz qaytdi. Portugaliya terma jamoasi usiz o'ynagan bitta o'yinida yirik hisobdagi natijasini qo'lga kiritdi. Va aksiga olib, yillar davomida, epoxa davomida Ronaldo bilan raqobat qilib kelgan Leo Messi faoliyatidagi ilk jahon chempionligini qo'lga kiritdi. Bunchalik yomon tush ayoliga ham kelmagandi. Yil shunaqa yakunlanyaptiki, u Manchester United'dan ketyapti. O'sha intervyusini beryapti. Jahon chempionatiga boryapti va u yerda ham murabbiyning eski tanish murabbiyning de ishonchini qozona olmay, zaxiradan tushadigan holatga tushmoqda. Usiz o'ynalayotgan paytda bitta gol urdi penaltidan, lekin boshqa o'yinlarda qutqara olmadi va qutqarish kerak bo'lgan pallada endi murabbiyni ham tanqid qilishdi, Ronaldoga ham tanqid tushdi, hamma-hammaga tanqid tushdi, Portugaliya terma jamoasi qaytib keldi va bu chempionatda Leo Messi jahon chempionligini qo'lga kiritayapti. Oralig'da Manchester Unitedda uning ishlari yurishmayotgan paytda yana bir voqea bor, bu Messi bilan bog'liq jihat. Leo jahon chempionatiga zo'r tayyorgarlik ko'rayotgan edi. Pishib, sekin passajada gollar olib, assistlarni qo'lga kiritib, shu jahon chempionatiga zo'r kel. Finalissimoni yutyapti ko'zini oldida. Bu Argentina haqiqatan nimadir qilsa bo'ladi degan fikrlar yangrayotgan bir paytda Portugaliya terma jamoasining tarkibi ming kuchli bo'lmasin, Ronaldo bilan baribir qanaqadir muammo chiqadi degan farazning ichida jahon chempionatiga yetib kelgan edik. Va bu farazlar oxir-oqibat o'z tasdig'ini topdi. Argentina chempion bo'ldi, Portugaliya terma jamoasi esa muvaffaqiyatsizlikka uchradi va davomida haligi musibat davom etadigan bo'lsa yana davom etadi-yu. Oltin to'p uchun kurashda ko'p ehtimol yana bir oltin to'p Leo Messiga ketdi deb faraz qiladigan bo'lsak, 3 ta farq vujudga kelyapti. Shu bilan birgalikda Messi haqida jahon afkor ommasi qirol degan ta'rifni ishlata boshlashdi. Bo'lib ham yilning oxiriga kelib turib, futbol qiroli vafot etdi va qirol o'ldi, yashasin qirol degan ma'nodagi xitoblar ham yangradi. Men endi ming Ronaldo yaxshi intervyular bermasin, Messini hali tabriklagan tabriklamaganini bilmadim u. Nima qilgan bo'lmasin, yillar davomida raqobatlashgan futbolchi bunchalik muvaffaqiyat ichida qolganida, haligi omadlar, muvaffaqiyat, hamma narsaning orzu qilgan natijasiga cho'qqisiga chiqib turgan holida bu butkul pastga ketayotgan vaziyatida biror bir klub yana ikkinchi marotaba boshlanadi. Biror bir klub uni taklif qilmayotganligi, hammadan so'rashayotganligi, hatto Eintracht jamoasi bosh murabbiyi aytib o'tdi, bizga ham chiqishdi deb direktori. Bizga ham chiqishdi, lekin biz Chempionlar Ligasining play-offiga chiqqanligimiz uchun mana shu taklif bildirilayotganini bilib turibmiz, lekin Ronaldoni biz jamoamizda o'ynatishimiz qiyinroq dedi. Eintracht jamoasi rahbariyati ham mana shunday fikr bildirdi. Bu endi Ronaldo darajasidagi egosi kuchli bo'lgan yigitga, super yulduzga maksimum og'ir botishi aniq edi. Hamma tomonlama 2022-yil Cristiano Ronaldo uchun shunaqa tarzda mana teskari bo'lib ketdi va yilning oxirida oxirigacha yakunlab qo'yish kerak dedi-yu. Osiyo jamoasi vakiliga aylanyapti. Osiyo jamoasi vakiliga aylanish bilan tugadi. Endi bu yerda hozir pullarini boshqalarini keyingi sahifada aytamiz, lekin fakt chunki yil davomida cho'zilib kelgan mojaro bitta futbolchining asosiy raqobatchisining Jahon Kubogini qo'lga kiritishi bilan va PSG'ni shartnomani yana uzaytirishi bilan deyarli uzaytiryapti. Ronaldoning esa jamoasidan ketib Yevropa superklublaridan biridan ketishi bilan, terma jamoasining muvaffaqiyatsizligi bilan va yana boshqa sabablar bilan oxiri Osiyo jamoasi vakiliga aylanish juda katta minus aslan olganda. Endi plyuslarga o'tamiz. Nahotki shu transferdan ham plyuslar topish mumkin bo'lsa deyotgan bo'lsangiz kerak. Menimcha normal plyuslar topamiz. Cristiano Ronaldo taqdirga tan berish borasida albatta eng qaysar futbolchilardan, buni bilamiz, oldingi sahifada aytib o'tdik. Oxirigacha kurashdi baribir. O'sha bir dasturda aytgan ta'rifim tushaveradi. U rostdan ham sherga o'xshaydi. Ya'ni sher yo'lbarslardan farqli ravishda
oxirigacha kurashadi va kuchini taqsim qilishni bilmaydi. U hech qachon yutqazmaganligi uchun kurashlar ichida, o'sha to'da ichida ov qilganligi uchun kurashib-kurashib yenggan sher ovga chiqqanligi uchun hech de taslim bo'lishni bilmaydi. Faqat sherda va burgutda shunaqa sifat bor deb eshitganmiz. Burgut endi bu mifologiyaga aylangan-ku. Nochor qolsa o'zini qoyaga urar ekan. Ya'ni u nochorlikni tasavvur qila olmaydi. Ojizlik unga begona. Men ko'rganman bir videoda burgut yerga yiqilgan, kuch-quvvat qolgan, uni kelib turib boshqa qushlar chuqalashyapti, boshqa qilishyapti, kim hammasiga mag'rur qarab turibdi. Sher ham oyoqlar ostida o'lganini ko'p ko'rgansiz hali. Katta-katta buqalarni oyog'ini ostida o'ladi. Oxirida bir tishlamoqchi bo'ladi. Ronaldo ana shu simoga o'xshaydi. U o'zining kuchini taqsimotini to'g'ri qabul qilmadi, tan olgisi kelmadi va o'z darajasini saqlab qolishga harakat qildi. Mana shunisi bilan o'zi hurmatga loyiq asildi. Ya'ni bir futbolchi shunaqa yashashi kerak. Hamma endi Zidane bo'lib turib, faoliyatini to'g'ri taqsimlab turib chiqib ketish kerak degan fikr ham bor. Lekin ikkinchi tomon borki, oxirgacha kurashish ham matonatku, oxirgacha kurashish ham futbolchining sifatiku deydiganlar Cristiano Ronaldoning mana shu qarorini to'g'ri qabul qilishadi va Ronaldo hamda Messi o'rtasida 2 yosh farq bor. Messi PSG'ga ketayotgan bir paytda Cristiano Ronaldo Fransiya chempionatini bilasiz, Angliya chempionatiga yo'l oldi va bo'lib ham Manchester Cityga emas, gollarni qalashtirib tashlaydigan imkoniyatlar XG da 2-3 barobar ko'p bo'ladigan jamoaga emas, balki inqirozli oxirgi payt chempionlik nimaligini bilmay qolgan Manchester Unitedga borganligini o'zi kurashdan qo'rqmasligini ko'rsatardi. Nisbatan baribir yosh o'tib borayotgan paytda, yosh bo'lsa ham mayli edi, yosh o'tib borayotgan paytda mana shu deb borganligi, jur'at qilganligi aslida tahsinga loyiq. U eplay olmagani, yana tushib ketganligi, yana boshqa-boshqa jihatlari u ikkinchi masala. Endi jahon chempionatiga bordi, muvaffaqiyatsiz chiqdi, boya aytib o'tganimizdek intervyu. Lekin jahon chempionati tugagandan keyin Messi bo'ldi, chempion bo'ldi, hamma uni vasf etyapti, ko'ryapti, mayli o'tirib tomosha qilyapti va oxir-oqibat taqdiriga tan berish asnosida Mendes bilan gaplashyapti. Mendes bilan bir urushdi o'rtada agenti bilan, keyin yarashib olishdi. Men shu paytgacha video tayyorlamay turganim sababi faqatgina mana shu 500 million pul, yarim milliard pul uchun qildi deyilsa men ishonmasdim Cristiano Ronaldoni. Baribir davomida nimadir bor degan fikrim bor edi-da. Ronaldo ishoning hali yana 1-2 yil qaysidir klubda o'ynab turib, deylik Newcastle'ga o'xshagan jamoalarda o'ynab turib, Chempionlar Ligasida o'ynamayman desa hamda Manchester United ham davom etsa birov bir narsa demasdi-ku, shartnomasi turibdi. O'ynab turib, keyinchalik ham xuddi shunaqa pul bilan Osiyo jamoalaridan biriga kelishi mumkin edi aslini olganimizda. Chunki jismoniy holati baribir o qadar fojiali emas. Ronaldo darajasiga nisbatan ha tushgan, ancha tushgan. Lekin u boshqalar bilan solishtirganimizda, dunyoning o'rtamiyona hujumchilari bilan solishtirganimizda Ronaldo baribir to'pligini saqlab qolgan. Mana shu tomonlama Osiyoga 2 yildan keyin ham kelsa bo'lardi deb o'yladim va faqat gap pulda emas degan fikr kelgan. Gap pulda ku, pulda endi. Kim yarim milliard pulga yo'q dedi. O'zi ko'pchilik aytadi, men shu gapga qarshiligim bor. Ronaldoga pul kerakmi? 7 avlodiga yetadi, o'rtoqlar. Pul hammaga kerak. Va ko'p pul hech kimda bo'lmaydi. Hammani o'sha daromadiga yarasha xarajati bo'ladi. Ya'ni kattalarniki katta xarajat bo'ladi. Ishonmasangiz, boy tanishlaringizdan so'rang. Ular sizning xarajatingizni eshitib turib, qanday deyishadi? Ronaldo'da ham o'ziga yarasha xarajatlari bor. Va Ronaldo'ga ham ishoning, pul kerak. Katta pul kerak bo'lib ham. Va Cristiano Ronaldo Mendes bilan suhbatlashganda, nega endi An-Nasr jamoasi taklifiga labbay deb javob berdi. Chunki An-Nasr, misol uchun, bir yil oldin taxmin qilsak, 10 variant bo'lsa, 10 variantning ichiga kirmasdi. Keyin bir joyini ko'rib turib, Cristiano Ronaldo katta kelajak uchun qadam tashlaganini tushunib yetdim. Ya'ni taqdirga tan berdi, tushundi. O'yin tomonlama sifat tushgan. Endi oldingi darajasini ko'rsata olmaydi. Oldingi darajasini ko'rsataman desa, buning ustiga intervyulari muvaffaqiyatsiz chiqdi, natijasi yomon bo'ldi. Terma jamoasi bilan jahon chempioni bo'la olmadi. Bu narsalar fonida yana kurashaverishi o'ziga ham g'alati tuyuldi shekilli.
keling boshqa yo'lni tanlaymiz va chalg'atamiz dedi va kelajak uchun nomni saqlab qolish loyihasini ishlab chiqaramiz degan Mendes ishlab chiqqan. Al Nassr jamoasi Saudi Arabistoni klubi hisoblanadi va o'ta boy klublardan biri. Newcastle rahbariyati Al Nassr rahbariyati bilan bitta buloqdan suv ichadi. Va shartnomasida bilishimcha Newcastle'ga ijaraga o'tish ehtimoli bor. Istalgan paytda Newcastle'ga o'tishi mumkin. Keyingi yil Chempionlar Ligasiga chiqsa Newcastle ana shu jamoa tarkibida Cristiano Ronaldo ijarada paydo bo'lib qolishi mumkin, ajablamang. Bu bir. Ikkinchisi, Cristiano Ronaldo 2,5 yilga shartnoma imzoladi. Ko'pchilik o'yladiki, Ronaldo hozircha jamoa topa olmayapti, yarim yil uchun bir kattaroq pul ishlab olish uchun mana shu Osiyoga ketyapti dedi. Yo'q, birdaniga 2,5 yil deb chiqqandan keyin ma'lum bo'ldiki, bu loyihaning boshqa bir sabablari bor. Bu loyihaning sabablari shuki, hozirgi kunda jahonda tortishayotgan ikkita katta mamlakat bor. Bu arab olamida pul tomonlama Saudiya hamda Qatar. Yaqinda bir do'stimiz Avaz Berdi Qulov kelganida aytib o'tgan edi. Hozir shunaqa bir maqol paydo bo'ldiki, Osiyoda oldin bo'lgan ekanda, Kuvayt bu o'tmish, bugun bu Dubai, ya'ni Birlashgan Arab Amirliklari, ertaga bu Qatar degan gap bo'lgan anchadan beri. Kuvayt oldin boy bo'lgan, lekin o'tmishga aylandi. Hozirgi kunda rivojlanayotgan va taraqqiy etayotgan bu Birlashgan Arab Amirliklari va ertangi kun Qatarniki bo'ladi degan gap bor. Va hozir unga qo'shimcha qilishda indin, ya'ni ertadan keyin Saudiyaniki degan. Yaqinda Saudiyaga borib keldim. Rostdan ham Jidda Dubayga aylantirilyapti. Makkaning yonidagi shahar butunlay boshqacha formaga kiryapti. Hamma joyda qurilish va juda katta-katta joylarni, hattoki Ka'baning atrofini ham katta-katta shayxlar sotib olishgan va u yerlarni umuman kvartallar qilib tashlashmoqchi. Xullas, shu tomonga qarab ketyapmiz. Va bu Saudiya Arabistonining kelajak uchun qo'yayotgan qadami. Tabiiyki, Saudiya Arabistoni yaqindan boshlab Newcastle'ni sotib olib, aralashda futbolga kirdi. Va Qatar bilan konkurent. Qatar bilan raqobatchi. Qatar kimni sotib olgan? Real Messi'ni, PSG Qatarliklarniki bilasiz. U yerda Neymar ham bor. Neymar jahon chempionatining elchisi edi. Cristiano Ronaldo'ning shartnomasida aynan mana shu narsa bor deyapti Fabrizio Romano. Ya'ni 30-yilgi jahon chempionatini yutib olish uchun Saudiya Arabistoni hozirdan, balkim kechadan boshlab turib ishni boshlab yuborgan va bu katta bir shaxs orqali qilish unga muvaffaqiyat keltiradi. Ya'ni Ronaldoga ham katta mablag'lar va 8 yil 9 yil yana ham el og'zida bo'lib turish ehtimoli bor. Va saudiyaliklar uchun ham jahon chempionatini 30-yilgi jahon chempionatini yutib olish uchun imkoniyat beradi. Chunki Qatar yashil maydonlarida o'tkazilgan mundial bizga isbotladi, qishda o'tkazsa bo'lar ekan. Hech qanaqa inqiroz bo'lmadi. Qaytanga eng yaxshi finallardan birini ko'rib turib, umuman drama bilan tugagan musobaqa guvohiga aylandik. Mana shu tomonda Saudiya Arabistoni yurdi va Ronaldo bilan katta loyihani Al Nassr orqali tuzib olmoqda. Endi hozir Cristiano Ronaldo ning 2015-yilgi intervyusi rosa aylanyapti. Xavi Assadga ketgan paytida endi Xavining tili sal yomonroq bo'lgan, Ronaldo haqida ko'p gapirgan, qarshi jamoa vakili bo'lganligi uchun Ronaldo Messidan zo'r emas, unaqa bunaqa degan ko'p gaplar gapirganda jurnalistlar qitmirlik qilib turib, Ronaldoni barib izdan chiqarish oson-ku. So'rashgan shunida, sen haqingda Xavi shunaqa deyishyapti desa, o'sha paytda aytib yuborgan endi. U biror marta oltin top olmagan va Qatarga ketyapti, hech kimga kerak bo'lmay qolgan uchun degan. Men hech qachon bunaqa holatga tushmayman, ya'ni men Yevropada yakunlayman faoliyatimni degan. Mana shu unga teskari hujjat bo'lyapti hozirgi kunda, shunaqa degan Ronaldo haqiqatan ham. Ammo qanaqa holatda ketyapti? Masalan, Xavi butunlay boshqa variantda ketgan, u murabbiylik salohiyatini oshirish uchun Qatarni tanlagani ma'lum bo'lgan, keyinchalik bosh murabbiy bo'lib ketdi-yu va Qatarda yaxshi ishlagandan kelib chiqyapmiz. Uning yo'li boshqacha bo'ldi. Cristiano Ronaldo bu loyiha, Cristiano Ronaldo bu brand. Ana shu brand balantroq sahnalarda yangrashi uchun Ronaldo Al Nassrda 2,5 yilga shartnoma imzoladi. Va nimaga 2,5 yil desangiz, jahon chempionati, o'sha 30-yilgi jahon chempionati mezbonligi kimga topshirilishi shu muddat ichida hal bo'ladi. Va agarda Saudiya yutib oladigan bo'lsa, Cristiano Ronaldo bilinki futbol ichida baribir o'sha 30-yilgacha yuraveradi. Mana shu
pul tomonlama, brend tomonlama, kelajak uchun qo'yilgan katta qadam sifatida qabul qildim. İkincisi muhimi, Ronaldo uchun juda ham muhim deb o'ylayman. Ronaldo bu masalada kasal, o'ylab yuraveradi, tushlarda ham ko'raveradi deb o'ylayman. Leo Messi deb atalmış qarama-qarshi tomondagi futbolchisi, raqobatchisi jahon chempioni bo'lib ulgurdi. Va u bilan Ronaldo'nu yutuqli tomoni ajratib turgan narsa 2 yil ko'p o'ynagani e'tibori bilan gollari soni. Adashmasam 20 ta gol oldinda boryapti Cristiano Ronaldo. Endi do'stlar, Saudi Arabiston chempionati. Keyinchalik keyingi yillar Osiyo Chempionlar Ligasi. Ronaldo 1 yilda Leo Messining o'sha 91 ta gol urgan mavsumi bor. O'sha mavsumidagi gollari sonini ham o'zgartirib tashlashi mumkin. Chunki baribir daraja pastku Osiyoda. Bu yerda gollari soni haddan tashqari ko'payib ketishi mumkin va bu hisobga olinadi. Iloji yo'q. Ronaldo ham pul, ham brand, ham kelajak. Shu bilan birgalikda gollari sonini rekord darajaga ko'tarib, Messi bilan Messi PSG'da o'ynab turaversa, oxirigacha o'sha farq bilan ketishi ham hatto o'zib ham ketish ehtimoli bor. Mana shu tomonlarini menimcha mendashman o'ylagan va endi biz har kuni yoki har hafta Al-Nasrda Cristiano Ronaldo raqib darvozasini 3 marotaba, 4 marotaba, 5 marotaba nishonga olayotganligini ko'p eshitimizga to'g'ri keladi. Terma jamoalar borasida endi Ronaldo Messiga raqobat qila olmaydi chunki jahon chempionligi bo'lmas edi. Lekin klublar miqyosidagi natijalari bilan Cristiano baribir ustunligini saqlab qola oladi. Chunki Chempionlar Ligasini hozircha Leo Messi 5-chi marotaba yengmadi. Cristiano'da 5 marotaba bor. Shu bilan birgalikda boyagi gollari sonini aytayapman. Terma jamoasiga agar borib turadigan bo'lsa, o'rtoqlik o'yinlari bir narsalarda o'sha terma jamoadagi gollari sonini ham oshirib boraverishi mumkin. Rekordlarni hech kim qayd eta olmaydigan darajaga olib chiqish ehtimoli bor. Hozir kelajak sifatida qaralayotgan Holland hamda Mbappe'da ham tavba qildim. Shunaqa holat. Gerçi ikkalasi Cristiano Ronaldo'nu kumir deb hisoblasa-da, bittasi klublar futbolchisi va klublar miqyosidagi turnirlarning afsonasiga aylanishi mumkin bu Holland. Chunki terma jamoasi bilasiz, jahon chempionati, Yevropa chempionatlariga bora olmasligi ham mumkin. Taqdir shunaqa Norvegiyada tug'ilgan, o'ynab qo'ygan iloji yo'q. Mbappe esa terma jamoalar bo'yicha rekordlarni qayd etib borishi mumkin. Xuddi Messiga o'xshab turib, bu Cristiano Ronaldo'ga o'xshab turib, biz yaqin orada yana 10-15 yil davomida xuddi shunaqa hali ikki tomonlama bir-biriga raqobat taklif qiladigan metrlarni ko'rish ehtimolimiz bor. Mayli, bular o'z yo'liga, bular haqida keyinroq fikr bildiramiz. Mana bularni tugatib olaylik. Cristiano Ronaldo ana shularni tushunib yetgan, tushuntirishgan, o'ylab ko'rilgan va yutuqda chiqib ketish ehtimoli borligi uchun mana bu gollar bo'yicha, brend bo'yicha, pul bo'yicha, hamma narsa bo'yicha Al-Nassr jamoasi og'ir botsa ham qabul qilgan. Bu albatta pluslari. Ko'ramiz, yana bir plusi Al-Nassr Paxtakor bilan yoki Navbahor bilan, yana kim Nasaf bilan agarda bir guruhga tushib qoladigan bo'lsa, xudo xolisa Toshkentda yana bir bora ko'rishimiz mumkin. Yana liboslariga qo'l qo'ydirib olishimiz mumkin. Shunaqa plus minuslari agar yetmagan bo'lsa, siz ham o'zingizni pluslaringizni, minuslaringizni yoki umumiy xulosalaringizni yozishingiz mumkin. Mening to'plagan ma'lumotlarim hozircha shu. Salomat bo'ling. Dasturimiz homiysi Rapim shampunlari. Rapim shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz.